Ular официально uylanmaganlar. Kim bilan yashab, qanaqa hayot qilgan bo'lsalar, misol uchun, ikkala qiz ham yaxshi insonlar, bittasini farzandi bor, xalq taniydigan qiz, yaxshi obro'si bor, yoshi mandan kichkina, lekin mana hayotlari o'xshamagan. Ikkalovlari ham turmush qurishgan, bulardan oldin ajrashgan ayollar ekan va bularni shar'iy nikohi bo'lganmi, yo'qmi, man uni tepasida turmaganman. Man bilishim, что turmush o'rtog'im bilan tanishganimda bittalari bilan ajralganlariga salkam bir yil bo'lgan, ikkinchilari bilan ajralganiga qanchadir vaqt bo'lgan, kam muddat. Lekin ular farzandim bor deb menga aytganlar, man qariyman deganlar, ikkinchisi homilador deganlar. Xo'p deganman, man tashlab qo'ymayman ikkinchisini ham, unga ham qarayman. Man haligacha o'sha kartasidan pul tashlab, nimadir dorilar kerak bo'lsa, nima kerak bo'lsa, hammasini qilaman, chunki man farzandlarimni ko'chaga tashlab qo'ymayman deganlar. Man buni qabul qilganman. Mani hayotimda hozir hech kim yo'q, man uylanmoqchiman deb aytganlar manga, man rozi bo'lganman.